Har bir o'zbek o'qishi kerak bo'lgan 3 ta kitob. Voh, zo'r. Qanaqa yo'nalishda bo'lsin? Yo'nalish ham ko'pda. Qarang. Uch xil yo'nalishdan qilib bering. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Bo'ladi. Bitta-bitta eng zo'ridan. Savdogarlar ustozi, biznesga oid. Biz endi avvallari юридический dars bersam, diplomatiya dars bersam, bolalar iqtisoddan dars beraman. Iqtisodga oid, biznesga qiziqishadi, kitoblar tavsiya qiling desa, bizni milliy mentalitetimizga oid birorta bir haligi pichoq qilinadigan kitob yo'qligidan afsuslar bo'lsinkim, g'arbni rost adabiyotini maqtab, o'shalarni tavsiya qilishga majbur edik. Va Mana shu nihoyat kitob yozildi, hammasiga javob berdi, dam berdi. Birinchisi ham, ikkinchisini ham o'qisin. Uchinchisi chiqqan hozir. Baxt manzili yoxud benazir imom degan. Ayni o'sha muallif birinchi kitobda ilg'or surgan qahramonni ustozi haqida yozilgan. Demak, savdogarlar ustozi 1, 2, 3 hammasini. Ikkinchisi Baxtiyor aka Abdug'afur akamizni Madaminbek Madaminbek Qonli gullar yoxud vodiysi. Qonli gullar vodiysi. Men o'qib hali ham o'zim kelolmayapman. Hali ham o'shani ta'sirida yuribman. Tushunyapsizmi? Undan keyin nechta kitob varaqlab o'qib chiqyapman, o'shani o'ylayveraman. Madaminbekni o'ylab kechalari bir haligi boshqacha o'ylanib qolaman. Qani taqdir, bilasizmi, mana shu burchakda ketganda. Tushunyapsizmi? Jarga qulaganu, lekin bu yoqda qolish, har lahza qolish ehtimoli bo'lganda, agar qolganda hozir O'zbekiston butun dunyoda holati ham iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy jihatdan umuman boshqacha bo'larmidi deb. Alloh nasib etsa, bundan buyog'iga aytibman, o'sha millatimiz uchun jon chekayotgan, bu hukumatda bo'lsin, ijtimoiy hayotda bo'lsin, oltin boshlarimizni asraydigan bo'lsak, yaxshi bo'ladi. Hop, ikkita bo'ldi. Ikkita bo'ldi. Uchinchisi aytaymi? Uchinchisini doim tavsiya qilganman. Man asoslab beraman bu safar nimaga tavsiya qilayotganimni. Ilmni borligi har doim ham masalaga yechim bo'lolmaydi, Sanjar aka. Chakib turgan odamni oldiga boringda, chakma, bu chakishing yomon desangiz, sigaret chakishni zarari haqida sizga bir soat ma'ruza qilib beradi o'sha odam. Ha. U professor bo'lishi ham mumkin. Qanday ta'sir qilishidan tortib haligi asoslab beradi ilmiy. Ichayotgan odam ichishni yomonligini o'zi ham biladi. Obro'siga, jamiyatga putur yetkazayotgan. Ya'ni unda ilm bor. Nimaga amal qilmayapti unda? Chunki ruh zaif. Odat, ya'ni qaramlik borki, unda nafsga qaramlik, nafsga qullik borki, ruhni zaifligi orqasidan ilmi unga kor qilmayapti. Juda ko'p holatlarda tuppa tuzuk mana yaxshi-yaxshi oilalarda ajrashib ketayotganini ko'rasiz. Katta-katta siz havas qilgan odamlarning oilasida baqir-chaqir bo'layotganini ko'rasiz. Kutmagan holatlarda bir ajoyib voqealarga duch kelib qolasiz. Nimaga desa, miyaga tiqavergan hamma narsani, ruhiyatga ishlashmagan. Ruh kuchli bo'lishi kerak. Ruhan zaif bo'lgan odamni ilmi foyda bermaydi. O'shaning uchun ruhni tarbiya qilishlikda men shu paytgacha, men bilmayman, endi bu kitoblar ko'p. Faridin Attor hazrati Tazkiratul Avliyo degan kitobini juda ham yaxshi ko'raman va ko'pchilikka tavsiya qilaman. Nafsni tarbiya qilishlik juda ko'p masalalarga yechim beradi. Jamiyatdagi aksar ixtiloflar va yomonliklar men degan narsa, ya'ni egoizm ustida paydo bo'ladi. Tushunyapsizmi? Ayni meningizni orqa planga o'tkazadigan, ehtimol o'ldiradigan va sizni nafsga qullikdan qutqaradigan bir yaxshi yo'nalish beradigan kitob deb o'ylayman bu kitobni. Faridin Attor hazrat. Kerak. Alisher Navoiy hazrat bu kitobni Ha, uzr. Mantiqi Tayrni ham, Tazkiratul Avliyoni ham yoshligida shu qadar yaxshi ko'rib o'qiganki, Mantiqi Tayrga javoban Lisoni Tayr yozganlar. Tazkiratul Avliyoga javoban Nasoibul Muhabbat degan kitoblarni yozadilar. Ya'ni zo'r kitob.